Innovatsion rivojlanish agentligi AQSh xalqaro taraqqiyot agentligi bilan hamkorlikda Orol dengizining qurigan tubida ekotizimni tiklash loyihasini amalga oshirmoqda. Shu munosabat bilan agentliklar hamkorligida Orol bo'yi ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududi mavzusida davra suhbati bo'lib o'tdi. Unda Orol dengizi bilan bog'liq loyiha va tashabbuslarni amalga oshirish bo'yicha o'zaro tajriba almashildi. Shuningdek, ekologik muammolarni hal etish bo'yicha imkoniyatlar muhokama qilindi. Davra suhbatida ko'rib chiqilgan loyihada cho'l hududlarini ko'kalamzorlashtirishda turli innovatsion ekish texnologiyalari va sug'orish usullarini qo'llash, shuningdek, agrobiznesni rivojlantirish bo'yicha xususiy sektor tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash ko'zda tutilgan. Albatta, Orol bo'yi muammolar bu faqatgina bir O'zbekistonni emas, balki butun bir mintaqani, kerak bo'lsa butun dunyoni katta bir masalalardan biri. Lekin shu bilan birgalikda bu yerda asosiy yana bir masala, biz aynan mana shu muammoni yechimiga qaratilgan hamjihatlikda ishlarni tashkillashtirish bo'yicha juda ham muhim ekanligini ta'kidlab o'tildi. Bugungi mana xalqaro ekspertlarimiz tomonidan alohida yana bir ta'kidlangan masalalar bu ko'plab tashkilotlar tomonidan bugungi kunda mavjud imkoniyatlarni bir nuqtaga markazlashtirilgan holatda safarbar etilishi muhimligi juda ham kerakligini ta'kidlab o'tildi. O'tkazilgan davra suhbatida Innovatsion rivojlanish agentligi huzurida Orol dengizi zonasini tiklash uchun turli tashkilotlar birgalikda ish olib boruvchi maxsus platforma yaratilishi ma'lum qilindi. Shuningdek, Orol bo'yi hududini rivojlantirishga ko'maklashuvchi 20 dan ortiq donor va xalqaro tashkilotlar loyihada belgilangan ishlarni hamkorlikda amalga oshirishga kelishib olishdi. Tadbir doirasida ekologiya, atrof-muhitni muhofaza qilish va yashil texnologiyalarni joriy etishga qaratilgan startaplar, ilmiy va tijorat loyihalari ko'rgazmasi ham tashkil etildi.